Hammaga assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari, azizlar. Bugun Urganch shahrimizda stadionni yanında Urganch davlat universiteti Darital Sholkamatani yon atrofida eshik ko'rib turgan дом laringizda joylashgan ajoyib bir kvartiramiz dim arzon bahoda chiqib turibdi. Tayyor holatini deyay. To'g'ri girasizlar, yashaysizlar, yana arzon bahoda, unum bahoda, to'g'risi коробка sini bermaydi deydi. Satilish sababi bor. Do'kon olayotgan ekanlar, shu sababli zudlik bilan sotilishi kerak, shu sababli bahosini arzon qo'yib qo'ydilar. Keyin, azizlar, qulayliklarına to'xtaymiz. Bu yerni qulayliklar. Transportdan muammosi yo'q. Yon atrofimda to'li, yaqinlashtirib ham ko'rsataman. Yon atrofimda to'li, yine oldindan 19 yo'nalishtirgan marshrutlar o'tib bordi. Maktab, bog'cha, suv, свет, gaz muammosiz. Urganch davlat universitetida o'qiydigan vatandoshlarimizni olib turib arendadan berib qo'ysangiz bo'ladi. Yana ham katta 105 metr kvadratda joylashgan, azizlar. Baribir katta uy qidiradi ko'p odam. 105 metr kvadratda joylashgan, liftlari bor. Suvdan, свет dan aytganimdek вообще muammosi yo'q. Hamma narsa bor yon atrofida. Продуктовый magazin deysiz, dehqon bozor ham yaqin, Darital yonginangizda. Maishiy texnikalar do'konlari, mebel do'konlari, hamma narsa bor. Asosiy qo'limizdan kelgancha ve kirib, planshetdan qo'limizdan kelgancha tushuntirib berishga harakat qilamiz. Bundan da, azizlar, o'zimiz xizmatlarimizni taklif etib o'tamiz. Agarda sizlar ham o'ylay sotjak bo'lsangizlar, bizani kanalga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hozirgi kunda bizada, azizlar, bizada 13 dona kanal bor. Ya'ni Instagram tarmog'ida 7 kanal, YouTube tarmog'ida 6 kanalimiz bor. Telefon sizda administratorimiz batafsil ma'lumot beradilar. Qo'limizdan kelgancha chiroyli reklama etib berishga harakat qilamiz. Hozir ketdik, hozir xonadonimizga borib ko'rib chiqamiz. Bizda дом imiz закрытый дом. O'zingiz kirib chiqasizlar. Детский площадка lar, парковочный места lar bor oldinda. Ko'rsatib o'ting. O'zingiz kirib chiqaverasizlar. Keldingizda eshik ochiq turgan podъезд. Shu o'rtalikdagi podъезд, ana shu ochiq turgan podъезd dan kirasizlar, 7 этаж ga chiqasizlar. Ikki balkonlari bor. Yana stadion ham ko'rib, shaharning zo'r joyida. Keling, hozir girib bir chetdan o'zingiz bilan ko'rib chiqamiz. Ketdik. Mana, azizlar, liftlar ishlab turibdi. Kengina, bemalol. Chiqqanimizdan to'g'rimizdagi xonadon 7 этаж da ko'rib turganlaringizni ajoyib remont etilgan. Buning bahoda, azizlar, bu yerdan коробка sini ham ololmaysizlar. Bismillahir rohmanir rohim. Bahosi metr kvadratini aytib o'tamiz. Videomiz davomida e'tiborli bo'lib eshitib o'tiringlar. Egasining telefon nomeri turadi hamma. Ko'chadan kirganimizda unda hojatxonasi bo'lgan ekan avval, lekin hozir bu endi гардеробный xona aytilgan. Bu holatda hojatxona sizda bo'ladi, lekin hozir санузел ni совмещенный etib aytdilar bir joyda. Kirganimizdan гардеробный, zal, кухня, санузел, ikki спальня to'rda. Bizani qurilish kompaniyada hozirgi kunda 300 dan ko'p xonadonlarimiz bor. Bir xonali, ikki xonali, uch xonali kvartiralarimiz mavjud. Xohlasangizlar 2 yilga bo'lib to'lana, xohlasangizlar naqd olaman desangizlar hujjatlari tayyor. Xohlasangizlar subsidiya, ipoteka, birlamchi kredit, hamma narsaga to'g'irlab beramiz. Qurilib turgan xonadonlarimiz nerede joylashgan? Urganch shahrimizda aeroportning yonida, ya'ni Al Xorazmiy City deb aytiladi, azizlar. Aytganimdek, дом qurilib turgan yeri yo'lning ustida, G'oyib ota masjidining yonida, azizlar. Hozirgi kunda 9 этаж li, 12 этаж li дом larimizni qurib boshladik. Taklif qilamiz, oldindan to'lovsiz ham sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Yon atrofida nima qulayliklar bor? Azizlar, детский площадка lari har дом ni orasida 4 tanadan. Undan tashqari maktablari, bog'chalari, o'zini xususiy klinikalari, yonida institutlar, hamma sharoit bor. Kanallarımızda joylashgan joyi ko'rib turganlaringizdek eng shu bino 9 qavatli bo'ladi. Manzili ориентир i G'oyib ota masjidining yonida, yo'lning ustida ikkinchi binolarimiz 12 этаж li xonadonimiz salarroqda qurilib turibdi. Ikkisi ham yo'lning ustida. Ajoyib yo'lning ustida, azizlar, hamma ham sotib chiqib yotibdi. Metr kvadratlar ham arzon narxda. Undan tashqari 20 yillik kredit asosidan sotib olishlaringiz mumkin. Hujjatlarini qarashamiz. Batafsil ma'lumot uchun 88lik 510 11 12 raqamlarini va 99lik 449 51 51 raqamlaridan murojaat qilaverasiz. Chiroyli etib g'alla tashlab turibdi. Atacenta обой lardan chiqarilgan hamma yer ko'rib turganingizdek chiroyli, yaxshi zamonaviy. Потолок qismlari ham chiroyli tuzatilgan, натяжной потолок lar etilgan ko'p yeri. Xonadonimizda, azizlar, sizlar ham o'zlarimiz натяжной потолок xizmatimizni taklif etamiz. O'zlarimiz ishlab chiqaramiz, bilasizlar. Eng arzoni bizada 75 ming so'mdan. Установка si bilan. Однотонный lari 40 ming so'mdan boshlanadi. Ya'ni naqshsiz xillari 40 ming so'mdan boshlanadi. Naqshli, gulli, оттаченка ko'rinishlari 75 ming so'mdan установка si bilan birga. Telefonsizda chiroyli etib натяжной потолок atib beradilar. Nomeri 95 445 10 00. Bemalol telefon etaverasizlar. Yangi shu ko'chadan kirganimizdan girishni ko'rsatib bering. Раковина lar qo'yilgan. Lift bor. Bundan keyin ham bir этаж bor. Har bir электричество si uchun отдельный avtomatlar qo'yib chiqilgan. Tok tizimlari ham yaxshi ishlangan. Включатель larga e'tibor etasizlar. Zamonaviy, zo'r, стильный xillarni qo'yilgan, rozetkalar tashlab o'tilgan 2-3 joyda. Ya'ni. Va unda endi o'zi aslida hojatxonasi bo'lgan ekan отдельный. Hozir endi bir shu гардеробный aytib qo'yibdilar. Обоy larni ham yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting shu yerni. Tim chiroyli. Яркий свет li yalang. Va zal. Zalmisan zal. Hujjatlari tayyor. Hujjatlari bor ayni. Oldi sotish shartnomasi 105 u 104 u 56. 104 u 56. Bemalol telefonlashasizlar. 105 metr kvadratda joylashgan uy. Размер i 4 azizlar. Uzunasi 8. 4 8 zal. Manzarani ko'rsatib o'ting. Ajoyib joy. Xorazm Baliqni yoni, stadionning orqasida desak ham bo'ladi. Yo'ldan ko'rdingizlar, ya. Ajoyib joyda joylashgan. Sana 3 tane ayna, 3 tane aynanın tenda registr, hayotimiz tenda chiroyli xolalar, оттаченка ko'rinishida обоy lardan chiqqan va потолок qismi ham e'tibor etinglar. Натяжной потолок ni матовый azizlar. Матовый ko'rinishida edi o'rlab tog'ni. Chiroyli tuzatilgan to'garaklar ham e'tibor etasizlar. Bunda televizorning zona. Shu ko'rinishda 4 ta 8lik zal. Keling. Yanımızda kuxnyasi joylashgan. Uyimizda plus 2 dona balkon ham bor. Bundan ham e'tibor etasizlar. Plus 2 balkon. Heh. Endi bu narsalar kelishsangizlar qoladi, bo'lmasa ketadi. Arkalar ham chiroyli kafelerdan chiqarilgan, вытяжка sinacha qo'yilgan, gaz plitalari, mebellari top-toza o'zi. Satilish sababini ko'p odam so'raydi. Do'kon chiqib turibdi ekan, o'zlarida do'kon kerak ekan, shu sababli do'konni olacaklar. Bunda yana настенный качок lari. Yanında plus balkonu bor. Bir emas, ikki joyda balkon bor ezda, bo'lsa ham e'tibor etasizlar. Ko'rib turganlaringizdek. Balkon ham kichkina emas, kuxnya ham kichkina emas. Shu chet o'tib ko'rsatasiz mana shuni. Misoli bu yerda yana уголок mebel qo'yib, ovqatlanadigan joy etib qo'ysangizlar ham bo'ladi bemalol. Bu yerlar ham chiroyli etib обоy lardan chiqarilgan, потолок qismi ham натяжной потолок aytilgan. Har bir detalini yaxshi etib ishlaganlar ezda. Keng. Endi bir 105 kvadrat kam yer bo'lmaydi. Yanında совмещенный санузел. Ko'rib turganlaringizdek bu yer ham 100% tayyor, kafellatilgan top потолок gacha, hamma narsasi аккуратный, top toza holatida. Yanında spalня плюс balkonum. Endi shunday угол bo'lib tushgan. Xonasi endi spalня qo'yasizlar, chiqib ko'rasizlar, planlashtirasizlar. Shuni ko'rinishda bu yerlarimiz fon berilgan chiroyli etib. Yorug'lik kuchli ko'rib turibsizlar. Yanında детский комната si. Ну, xohlasangizlar yo'q, buni kattaroq ketsangiz, endi ko'rasizlar o'ng'ay qarab. Ajoyib, kichkina emas. Bu ham размер i 3, uzunasini yanacha 5,5 izli. Oh, buni bu yoqni ko'rsatib o'ting. Yaqinlashtirib bolalarni тренировка etadi yo bayram kuni. Stadion. Tepadan manzarani ko'rib o'tiraverasizlar. Keling. Shu yerda turaychi. Azizlar, sizlarga ko'rsatib berajak bo'lgan xonadonimiz shu yerda bahosi metr kvadrati 6 million so'mdan с ремонтом. Hech yerda topolmaysiz, bu yerda тем более. Bedaverroq sotganimizda 6,5danmi, 7,5danmi korobkasini sotmadik. Bu zudlik bilan sotiladir, shu sababli shunday bahoda qo'yildi. Misol hisoblaymiz, 105 metr kvadratni ko'paytirasizlar, 6 million so'm. Necha so'm chiqarib edi kuni? 630 million so'm azizlar. 630 million so'm hisoblasangizlar. Qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun hamma o'qiding. Ekranda shu xonadonimiz egasining telefon nomerlari, xohlasangizlar bizaniki, xohlasangizlar o'zlarimiz yordamlashib, dokumentlarni taxlab, allohingizga o'tirib beramiz. Ozgina xizmat haqqimiz bo'ladi. Agarda sizlar ham bizlarga reklama qildirishni xohlasangizlar, administratorimiz telefon nomerlari ham ko'rsatilgan, bemalol murojaat etsangizlar, batafsil tushuntirib beradilar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sizlardan layk, kommentariyada yaxshi fikrlar и kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangizlar, e'tiborlaringizga shaharning har bir tochkasini xohlasangizlar rayonlardan ham chiqarib ko'rsataman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.